Tepaga Hozir chiqib. Bitta o'yini o'zimni sherigim bilan bordim. Sizni keyin o'ylanib qoldim. Qaytarsiz, ko'rmayapsiz. Orqasidami, yonidami? Yondamisiz? Ha. Gazni boshimizdami? Men toshni Ya, yoniga yo'q, qarayapman. tushmaydi. Uxti, keldi уже, KV4 keldi. Keldi, keldi ekan, keldi, keldi. KB4 ko'ryapmiz. Ana, ana, ana. Biz Dedang yoniga bor. Ana. O'q, deyapmiz. Сразу bittasini otib tashladi biznikilar. Yuring shaharga. Yuring shaharga. Yuring shaharga. Ketmasak bir o'yin bo'lmayapti. Ana IS-6 bor-ku. Ana KV4. Bu tarafdan yuring, mana chekkadan yuring. Mana chekkadan yuring. Toshni yonidan. Mana shu yerdan otaylik. Ana uyda. Ana chiqdi, ana ko'rindi. Ha, IS-3 ko'rindi. Ana IS-3, IS-3 ni orqasi, tagi. Ehtiyot bo'lib, tagiga otamiz. Meni o'ldiryapti-yu. Kimni o'ldiryapti? Kim pishdi? O'sha anavi IS-3. IS-3. Ana o'ldi, o'ldi, o'ldi. Anita. Oldiga chiqib yubormang, yaqin chiqib yubormang. Блин, meni o'qim tegmayapti, o'g'lim. Yashining. Birorta obyekt orqasiga o'ting, uydimi, nimanidir orqasiga o'tib oling. Uyda orqasidamiz o'zi. Hoppa, mana bu yerdan ko'rindi. Ana, o'tyapti, o'tyapti. Tegmadi. Tegmadi, tegmadi. Ana, ana tegdi endi. Siz ham o'tyapsiz. Portlatdik. Kimdir Pishirdilaringmi? Sizlarni pishirdimi kimdir? IS-6. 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 Bitta pishirdimi buni? Hozir IS-6. bo'ldi, mana shumi, mana shumi? Mana. Oting. Voy. Hozir pishiramiz, hozir. Voh. Броня si borda oldida, qizilda oldi, tagiga otish kerakda uni. Uxti, tepadan sherik Qonniga tushdi. oting, qonni. Mana shu qorniga yonboshidan otish kerakda. Voy. Mana Ana, ana, ana. Chiqdi. qaysi biri chiqdi? Уже ikkita qolibdi-yu. Уже ikkita qolibdi-yu. Biz Yutibmi? bitta o'lmadik. IS-3 ta o'ldirish kerak. Mana buni, mana betiga otaman. Mana betiga otaman. Bo'ldi. Броня ni Bo'ldi, пробита-yu. Bitta qoldi, anaqa bitta qoldi. O'sha buni orqasiga otish kerakda buni. Ana. Kallasi Bo'ldi. uzilib ketdi. Победа. Bitta ham o'lmadik. Победа. Победа. Победа deydi. Odam. Ay ketyapmiz, o'yin boshlanyapti. Bitta ham o'lmadik, a? Zo'r o'yin bo'ldi. Ay yana o'ynak. O'ynaymiz. Ay ko'p o'ynaymizmi? U necha men ketib bo'lgan bo'laman. 10 ta. Oo. Said Afzal begam chiqdimi? Ha. Kichkinacha tankni ol o'zingga. Narximi? Ana o'yin boshlanyapti. Zo'r bu tank. Jonini ham ko'r. Jonini ham ko'r buni. Joni bor. Joni rosa ko'pda, ayniqsa 10-rundiki вообще ko'p. 10-rundan ham zo'r shu. Qani qo'y. Dado, O, 10-urundan ham zo'ri shu ya. Так. Bizda 1200 урон bor ekan. Tez yuradi, tez otadi. 10-urundan ham zo'r shu tank, men tankim. Ha, yaxshi o'g'lim. Albatta. Lekin boshini qaraydi, tez tez qaraydi. Men hozir keldim. Qayoqqa qarab ketyapti? Mana yerda to'xtaymiz. To'xtaymiz. Mana shu yerda to'xtaymiz. Mana shu yerda to'xtaymiz. Mana shu o'tni oldiga chiqadi nima. O sherik boradi o'tni yoniga. Siz bormang, bormang. Bormang, ko'rinib qolasiz. Mana shu yerdan qaraymiz. Mana sherik, ana sherik otdi-yu, xuddi o'shanday qaraymiz bizlar. Sekin qaraymiz, sekin chiqadi, o'zi keladi. O'zi keladi. Men kiymadim. Броня не пробита deyapti. Ana bittasini пробитие qildim men. Ani ko'rdinglarmi? Ana Qancha lampochka yondi, keldi. Lampochka yondi, sal orqaga qaytaverasiz. Orqaga qaytib, o'qlab, hozir keladi. Chuvli ko'proq ketdi. Men toshga ham Sherik qayoqqa ketdi ekan endi? Yuring, o'sha ona narigi sherik yon tarafiga sekin yuraylikchi. Qayoqqa yurish kerak? Sherikni pishiryapti-yu, sherik otishyapti. O'sha tarafda. Ketdi. Sekin. Ketdi. Ehtiyot bo'ling. Qarshimizda bitta bor. Qarshimizda bitta bor. Yaqin boravermang. Ko'rib turibmiz ham. Otmoqchimiz shuni. O'sha ko'nmayapti bizga. Chiqyapti u. G'ulomjon, joyingizda turing. Ko'p chiqib yubormang. Joyingizda turing. Men bu tarafda aylanib o'taman. To'xtang. Ana chiqma. Aytdim-ku, joyingda tur deb. Joyingda tur. Jicha oldinga chiqasan. Oldi tarafdan chiqasan, o'g'lim. Men bu tarafdan chiqib otaman. Mana. Mana. U menga qaradi. Chiqib otasan, sekin chiqib ot. Chiqib ot, ha. Ha. Mana. Tepaga qarab turibdi-da. Sekin o'g'lim, men молодец, zo'r o'yin, zo'r o'yin, молодец. Ikki kishi, Ikkita qoldilar. ikki kishi aldab otib, Bittamizni tushiribdilar. Ha, aldab otib, ikki kishi победа qilyapti. Bitta qoldi. Men pishiraman. Pishiramiz. Kiramiz. Oxirgi o'qtor. Oxirgi o'qman. Tegmadi ya. Qayerda internet? Internet ishlamay qolibdi-da. Победа. Zo'r o'yin bo'ldi. Anchadan beri bunaqa o'yin bo'lmagan edi.